Qizlar, yoz tugayapti, tezroq mana shunaqa скидка mizda ko'ylaklarimizni olib olinglar. Qaranglar, mana bu yerda замок bor, bemalol ochilib yopiladi. Qizlar, shunaqa chiroyli asal, mana bu yerda карман i bor, рабочий карман. Qizlarjonlar, qaranglar, qanaqa asal hilpirab turishini buni. Qizlarjonlar, bundan размер bor, man hozir sizlarga 42-sini обзор qilib beryapman. Bu uncha kalta turmaydi, qaranglar. Материалы такой необычный, hech kimda yo'q, bitta sizlarda bo'ladi bu ko'ylak. Qaranglar, ремень lari shunaqa asal turadi, mana shuni beliga bog'lab, приталенный qilib kiysanglar bo'ladi. Рукава larini qaranglar, qo'linglarni mana bu yergacha tushib turadi. Qizlarjonlar, 12 viloyatga доставка miz bor. Материал такой легкий da и tagida buni подложка si ham bo'ladi. Mana buni tagida подложка bo'ladi. Материал дышащий, как раз hozirgi сезонный, осень, весна qilib almashtirib kiysanglar bo'ladi. Duo qilib kiyasizlar. Aytib o'tganimdek, qizlarjonlar, уже предыдущий anaqalardan aytdim, история larda. Qizlar, bularni material bitta yuvganinglarda shunaqa kichkina, tor bo'lib qolmaydida, ko'pga прослуживающий qiladigan, mazza qilib kiyadigan ko'ylak bu. Турецкий brenddan, qizlarjonlar, bular Roseline'dan. Успеть qilinglar olishga, 12 viloyatga доставка miz bor, narxi direktda aytiladi. Bularni qaranglar, наличие da qanaqa asal ko'ylaklarimiz bor.